Salam alaikum qeyrindaşlar. Bugün diqqətinizə Amerikalıq yazğıcı Bill Gates'ның qıp-qızıl yalğançılıq, Kommunist Xitayning dunyoviy hukmron bo'lish istikining ishchi yuzi degan kitobni sunamiz. Bill Gates Washington vaqti davlat bexatarlik sahifasining dangliq muxbiri. Hozir Davlat Mudofaa Ministerligining takliflik Xitoy ishlari analizchisi. Xitoy tahdidi haqida maxsus 6 kitobi bor. Kirish so'z. Osmonga to'ydirmay dengizdan o'tish. Munavvar mudofaachi 9 qat zaminning tegiga yo'shirinadi. Munavvar hujumchi 9 qat osmonning ustida harakat qiladi. O, ana shu ravishda ham o'zini qo'g'diya oladi, ham talto'kis g'albini qo'lga keltira oladi. Sunzi harbiy ishlar dasturidan 1999-yili, ya'ni buningdan 20 yil burun. Men Davlat Mudofaa Ministerligi istixborot idorasiga, ya'ni qisqartib DIA deb ilindi. Joylashgan 5 burchaklik binoning eng sirtqi halqasidagi darisi yo'q doklad berish uyida o'ltiratdim. Yig'in ustilining u beshida DIA'ning idora boshlig'i, quruqliq armiyaning general leytenanti o'ltiratdi. Bir necha minut o'ta-o'tmasdan u kishini hayron qoldiradigan bir so'zni aytdi. Xitoy tahdid emas, Belapandi. Men bu 3 yulduzliq generaldan nemishqa bunda qaraydiganligini so'rdim. 5 burchaklik binoning ul prinsipiga binoan bu yerda ismini oshkorlashga bo'lmaydigan bu general Xitoy rahbarlarining Xitoyning tahdid emasligini jakarlaganligini. Shuning uchun Xitoylarning tahdid hisoblanmaydiganligini aytdi. Men bu javobdan hang-tang qoldim. O çağlarda Xitoy tahdid emas tipdagi gaplar Amerikadagi mulkiy siyosat belgilgüchilar orasida, hatto yadro quroliga ega Beijingdagi diktator hokimiyatning xatirini yillardan beri salchaqlab kelgan mulkiy istixborot xodimlari orasidami umumlashgan edi. Amerikaning eng cho'ng harbiy istixborot amaldoridan Amerika hukumatida, shundaqla Amerika armiyasida, davlat mudofaasi va davlat bexatarligi siyosati jihatda zo'r ta'sir kuchiga ega bir shaxsdan bundaq so'zni anglash kishini hayron qoldiradi. Tajriba shuni isbotladiki, Amerika hukumatining eng yuqori qatlamidagilar Xitoy Xalq Jumhuriyati, jumladan kommunistik Xitoy shakllantirgan tahdid to'g'risida tushunchaga ega emas edi. Shundaqla Xitoydagi sistema va Xitoyning qilmishlari to'g'risida xato tunishlarning iskanchasida edi. 3 yulduzliq pagon taqib olgan yuqori darajalik bir harbiy amaldorning kommunistik partiya tarafidan idora qilinadigan, strategiya jihatda ko'z bo'yamchilik qiladigan, ilkidagi yadro qurollari Amerika tuproqlariga yetib kelalaydigan bir davlatni tahdid deb qaramasligi rostla hayron qolarlik ish edi. DIA idora boshlig'ining Xitoy haqidagi xato ko'z qarshiga Ronald Monteperto'ga o'xshash DIA tahlilchilari sabab bo'lgan edi. Ronald Monteperto 1980-yillari DIA'ning Xitoy haqidagi bosh mo'lcharliguvchisi edi. U keyin qo'lga ilingan va maxfiy uchurlarni Xitoy elchixonasining 2 nafar harbiy xodimiga oshkorlab qo'yganligi jinoyatini e'tirof qilgan edi. Uning jinoyatini e'tirof qilish kelishimiga aloqador sud qilish jarayonida DIA'ning yana bir tahlilchisi Lonnie Henley sudchiga yozgan
Монтаперtoның xarakteri haqida guvohlik bergan xetida do'sti Montapertoni uning qilmishini emas albatta oqlagan edi. Henley DIA'da xizmat qilgan va Sharqi Osiyoga mas'ul muavin davlat istixborot amaldori bo'lgan 30 yil mobaynida Amerika istixborot sohasidagilarning Xitoy Amerika bilan ap o'tish tarafdori degan qarashni davomlashtirishiga sababchi bo'lgan. Shundaqla u toki 2019 yilgacha DIA'dagi eng yuqori darajalik Xitoy masalalari tahlilchisi edi. DIA'ga aloqador kechirmishlarim 2000-yili nashrdan chiqqan. Xitoy tahdidi, ya'ni Xitoy Xalq Jumhuriyati Amerikani qandaq nishonga oldi degan kitobni yozishimga turtki bo'lgan edi. Mazkur kitobdagi nuqtai nazarlar ayni vaqtda Amerika hukumatidagilar orasida umumlashgan Xitoy ap o'tish tarafdori deydigan yumshoq ko'z qarashlarga tamoman zid edi. Мен 21 asrdagi eng cho'ng tahdid Xitoy Xalq Jumhuriyatidagi yadro quroliga ega kommunistik diktatordir deb yozgan edim. Xitoy tahdidi degan bu kitobda Kompartiyaning Xitoydagi 1 milliard 300 million, hozir 1 milliard 200 million. Ya'ni bu sonning amaliyotdagidan xeyli zo'r darajada farq qilinadiganligi aniq. Odamni qanchalik rayimsizlarcha boshqurdiganligi oshkorlangan edi. Men ushbu kitobda Xitoy Kompartiyasi rahbarlarining Amerika va uning ittifoqdoshlariga, ya'ni Yaponiyaning Marvaid porti hujumiga o'xshash kutilmagan hujum qo'zg'ishi mumkinligi haqida ogohlantirgan edim. Ammo hukumat organlaridagi sarxillar ushbu ko'z qarashlarni Xitoyni tuzuk tushunmaydigan, ya'ni mendek bir konservativ jurnalistning behuda ogohlantirishlari deb e'tiborga olmagan edi. U mezgillarda hukumatdagi g'oyat zo'r ko'lamlik Xitoyni kuzatish organi istixborot sohasidagilar harbiylarning bir qismi butun ilm sohasi va aqllar ombiri sohasidagilar Xitoyga aloqador muhokama va hukumat siyosatlarida Xitoy tahdid emas deydigan ajoyib kaskin o'pchi tafakkurni zo'rlab tangatdi. Xitoyni oq ko'ngil tahdidsiz davlat deb qaraydigan bu xil yetakchi ko'z qarashga qo'shilmaydigan har qanday odam urush xumor yoki uningdimi yomon nomlar bilan atilib siyosiy jihatdan hujumga uchraydi. Mayli hukumat siyosiy o'rinlarga xodim qabul qilish yoki kasbiy siyosiy vazifalarga tayinlashlarda bo'lsin, Xitoyga ijobiy ko'z qarashda bo'lish rasmiy hujjatga aylanmagan edi-yu, ammo to'limi qattiq o'lcham qilingan edi. Masalan, harbiylar Xitoy tahdidi haqida rost gapni qilsa, kasbiy hayoti shu on oyoqlashadi. Vaqt Xitoy tahdidi degan kitobdagi ogohlantirishlarning to'g'riliqini isbotladi. Shundaqla mazkur kitobdagi masalalarni hal qilishga aloqador nurg'un tashabbuslar navbatda ijro qilinayotdi. 2010 yillarning oxiriga kelganda Xitoy bilan cheklimsiz kelishib o'tish siyosatining talto'kis mag'lubiyat ekanligi isbotlandi. Xitoy Xalq Jumhuriyati xalqarada texmi mo'tadil, texmi demokratik, texmi bir butunlashgan davlat sifatida o'tirg'i chiqishning o'rniga tinchlikqa, bexatarlikka, huquq bilan gullanishdan iborat ikki ulluq erkinlikka texmi xatarlik tahdid sifatida maydonga chiqdi. Uning aksicha Xitoy o'zining mavzuduncha kommunistik an'anasiga qaytdi va dunyoning hukmronligini qo'lga kirgizishga urinish bilan bir vaqtda davlat ichida texmi razil diktatorga aylandi.
1999 yildagi ishlarning yuz berganiga 20 yil bo'lgan bugungi kunda DIAning yana bir idora boshlig'i, ya'ni Xitoyga qarta tamoman farqli ko'z qarashda bo'ldi. Quruqliq armiyaning leytenant generali Robert P. Ashley ilgirki hukumatlarning Xitoy haqidagi mag'lubiyatli ko'z qarashlarga tamoman zid qarashni o'ttirg'a qo'ydi. Ashley DIAning bir dokladida Xitoy rahbarlariga nisbatan kommunistik ideologiyaning hali ham harakatlantirguvchi kuch ekanligini tilga oldi. 1949-yili Mao Zedongning yetakchiligi ostida kommunistlarni hokimiyat beshiga chiqargan insoniyat tarixidagi eng vahshiy qirg'inchiliklarning biri deb qaraldigan inqilob Beijingdagi Xitoy katavashlarining Amerikaga qarshi qo'shin tortishiga turtki bo'lgan edi. Bu tunji qatim Chaoshanda bo'lgan. Xitoy Chaoshanga yordam berib, Amerikaga qarshi turgan. Ikkinchi qatim Vyetnam urushida Xitoy Hanoyni, ya'ni Amerikaga qarshi havo va havo mudofaa yordami bilan ta'minlagan. Xitoy Xalq ozodlik armiyasi, ya'ni PLAning qo'shinlari 1989-yili Beijingdagi Tiananmen maydonida minglagan Xitoyning demokratiyaga bo'lgan talpinishini barbod qilishga ishlatilgan bo'lsa-mu, shuningdan keyingi 30 yilda Xitoyning cheklimsiz holda Amerikaning eng qimmatli ba'zi texnikalarini o'g'irlash yoki qo'lga kirgizish harakatiga ijozat berildi va Xitoymo darhol shunday qilishga kirishdi. Bu o'g'irliqlar odamni cho'chitgidek darajaga yetgan bo'lib, Xitoy har yili Amerikadan o'g'irlagan texnika va aqliy mulklarning qimmatining 600 milliard dollarga yetadiganligi mo'ljallanmoqda. Bu xil ko'p qatlamliq texnika egallash, ya'ni o'g'irlash natijasida Xitoy Xalq ozodlik armiyasi dunyodagi eng zamonaviy qurol sistemalarining ba'zilariga ega bo'lish oldida turmoqda, dedi Ashley. Xitoyning harbiy kuchi nomli DIA dokladiga yozgan kirish so'zida. DIA 20 yildan buyon bu jihatda qandaqsiga buncha qaymoqib qoldi? Buning sababi shuki, birining orqadan biri kelgan hukumatlar ham Demokratlar partiyasining, ham Cumhuriyetchilar partiyasining birdek. Agar Amerika Xitoy bilan nuqul tijoratli qilsa, Beijingdagi kommunistik rejim hamon bir kuni erkin bozorga va demokratik sistemaga aylanmay qolmaydi degan xatoparazning iskanjisidan qutulolmadi. Halbuki necha 10 yilga so'zilgan mazkur xato siyosat tufayli Mao Zedongninkidan qilishmaydigan cheklimsiz huquqi ega dahi, ya'ni bosh sekretar Xi Jinping boshchiligidagi kengaymichi qattiq qo'l kommunistik rejim barliqqa keldi. 2012-yili taxtga chiqqan mazkur yangi rahbar to'limi qattiq qo'lliq bilan hokimiyat yurgizdi va kommunistik ideologiyani Xitoyning Osiyoga emas, butun dunyoga xo'ja bo'lish planining yadrosi qildi. Amerikaning Xitoyga qaratgan siyosatidagi bu mag'lubiyatning qanday kelib chiqqanligi qip-qizil yolg'onchilik. Kommunist Xitoyning dunyoviy hukmron bo'lish istiqining ichki yuzi degan bu kitobimizning bosh temasidir. Xitoy o'zining qadimki taktikalarini ishlatishga yeris. Navbatdagi kommunistik rejimmo bu jihatda, ya'ni o'tmishdagi boshqa Xitoy hokimiyatlaridan farqlanmaydi. Kitobimizning ismidagi qip-qizil yolg'onchilik degan ibora Xitoyning qadimki qo'mondonlar tarafidan ishlatilgan osmonga to'ydirmay dengizdan o'tish, ya'ni Mantian Gohay degan strategiyasidan kelgan.
Mazkur strategiyaning paydo bo'lishi haqidagi afsonada deyilishicha, bir podshoh Kokoryo degan qo'shni elga, ya'ni bugungi Koreyaga hujum qilishda ikkilanib qoladi. Shuning bilan uning qo'mondonlaridan biri uni, ya'ni suv bo'yida uyi bor bir boydehqonning uyiga ziyofatga berishga ko'ndirdi. Podshoh ziyofat tayyorlangan uyga kirgan hamon uy o'rnidan qo'zg'alishga boshlaydi. Aslida podshoh qarmoqqa uyga o'xshash yasalgan bir kemiga aldab chiqarilgan edi. Shuning bilan podshohmo kemidan tushib olishning o'rniga davomliq ilgirlab qo'shni elga hujum qilishga buyruq tushirdi va oxiri jangda g'alaba qiladi. Mazkur afsona keyincha Xitoylar tarafidan asrlarcha siyosat va urush yetakchisi sifatida foydalanilgan klassik 36 tadbirning ichidagi tunji taktikaga aylandi. Xitoy Kompartiyasining rahbarlariga ko'ra, Xitoy Kompartiyasining yetakchiligida oldi bilan rayon, ya'ni Osiyoning oxirida dunyoning hukmroniga aylanishdan iborat maqsad muddani yoshirish uchun osmonni aldash qat'iy zarurdir. Mazkur strategiyaga ko'ra bir rahbar, ya'ni qo'mondonning urushda yengish irodasi shu qadar tavranmas bo'lishi kerakki, ya'ni ushbu maqsadga yetish uchun hatto Xitoy kulturida osmonning o'g'li Tianzi deb qaraldigan podshohlarni aldashdimmo yonmasligi kerak. Bugungi Xitoyga nisbatan mazkur strategiya natija sababni qonunlashtirdi degan marksizm o'gitida o'z ifodasini topadi. Beijing yolg'onni rost qilib ko'z tush deydigan qadimiy strategiyalik ko'z bo'yamchilikqa tayinib, yolg'on nishonlar orqali haqiqiy nishonni yoshirib Bu Xitoyning dengizdan o'tishidagi va dunyo sahnasidagi eng qudratli davlatlik o'rnidan iborat tegishlik joyini egilishidagi birdan-bir to'salg'i bo'lgan Amerikaga qarshi butun urush vositalarini ishga soladigan kommunistik strategiyasini tasvirlashning yana bir xil usulidir. Bu taktika shundoq tushuntiriladi. Maxfiy planlar oshkora harakatlarga zid bo'lmasdan uning ichiga yoshiringan bo'ladi. Mutlaq oshkorlikqa mutlaq maxfiylik yoshiringan bo'ladi. Shu vajidan birov osmonga to'ydirmay dengizdan o'tish uchun dengizda oshkor yurish kerak-yu, ammo dengizdan o'tkisi yo'qdak harakat qilmoqi lozimdir. Xitoy 1970 yillardagi madaniyat zo'r inqilobining qalaymaqonchiliklari besiqqandan tortib, zo'r ko'lamlik strategiyalik ko'z bo'yamchilik bilan shug'ullanib kelyotidi. Bu xil ko'z bo'yamchiliklar 1980-yillarning oxiridagi atalmish echivitish mazgillarida texmi tezlatildi. DIA, ya'ni Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi istixborot idorasidami isbotlanganidek. Mazkur ko'z bo'yamchiliklar Amerika va dunyo miqyosida nurg'un kishilarni Xitoyning o'zlari uchun tahdid emasligiga va uning bilan chiroyli o'tish kerakligiga ishontirdi. Dünya miqyosida hukumatlarni va shaxslarni qoyil qilgan mazkur strategiyalik ko'z bo'yamchiliklarning yadrolik nuqtasi Xitoy tinchlikparvar davlatdir. Xitoyning rayon yoki dunyoga xo'ja bo'lish xiyoli yo'q. Shundaqla uning butun harakatlari jumladan iqtisodiy, siyosiy, harbiy va boshqa faoliyatlari kommunistik bo'lmagan boshqa normal davlatlarninkidan farqlanmaydi. Shu vajidan Xitoy dunyoga nisbatan hech qanday tahdid shakllantirmaydi degandan iboratdir.
General Ashley'ning qayd qilganidek, Xitoy Xalq Cumhuriyeti ko'z bo'yamchiliklar orqali kishilarga singdirib atgan eng muhim xato tushunchalardan biri. Amerika yanala Beijingning haqiqiy g'arzini tushunishga muhtoj degandan iboratdir. Har qandaq birining Xitoyning g'arzi texichi aniq tushunilmadi deyishining vaqti o'tgili na vaqt? Chunki Xitoyning maqsad muddalari nurg'un yillardan beri Xitoyning siyosiy ham harbiy rahbarlar tarafidan, ya'ni to'limi aniq qilib o'ttirg'i qo'yilyotidi. Ular oshkorlagan mudda ikki turlik bo'lib, birinchisi Xitoyning o'ziga loyiq deb qaraydigan dunyo rahbarlik o'rnini asli keltirish. Ikkinchisi Amerikani vayron qilib etishdir. Bu ushbu xatarlarga aloqador ichki voqealarni oshkorlagan qip-qizil yolg'onchilik nomli mazkur kitobimizning bosh temasidir. Donald J. Trump prezident bo'lib saylanganga qadar Xitoy Xalq Cumhuriyeti o'zining nurg'un nishonlarini ishga oshirishga ozli qolgan edi. Ammo Amerika Trumpning yetakchiligida Xitoyning o'tmishdagi iqtisod, texnika va to'r sohalarida shapsizlik qo'zg'agan urushidagi metodini to'nib yetib, Xitoyga qaratgan maydonini zo'r darajada o'zgartdi. Amerika hukumati Xitoy tahdidini to'nib yetishda nima uchun bu qadar ig'ir xatolashdi? Xitoy tahdidini to'g'ri to'nayolmaslikdan iborat bu mag'lubiyatga hukumatning Xitoy bilan kelishib o'tish va tinchlantirish siyosatiga qat'iy amal qilishni talab qiladigan qatmal o'pchi tafakkur sabab bo'lgan. Halbuki hukumatning bu xil siyosatiga kommunistik sistema, Xitoyga silingan mablag', shundaqla ular bilan bo'lgan tijorat va savdo sabab bo'lgan edi. Ammo bu xil siyosatlarning turtkisida Xitoyda shakllanish umid qilingan erkin va ichivitilgan jamiyat hech qachon barpo qilinmadi. Nurg'un kishilar Xitoy Xalq Cumhuriyetini qo'llashni qandaqdir taraqqiyparvarlik va kelgusiga yuzlanganlik deb ko'rsatilish orqali qaymoqtirildi. Ular Xitoyning kommunistik davlat yoki emasligi haqida savol qo'yishdi. Mazkur kitobimiz Xitoyning nima uchun haqiqiy bir kommunistik davlat ekanligini ko'rsatib beradi. Mayli qandaq tadbir berishdan qat'iy nazar, Xitoydagi mazkur rejim Xitoycha alaydilikka ega marksizmcha, leninizmcha siyosiy va iqtisodiy sistema orqali aylanyotidi. Demak, bu nuqtadan aytganda Xitoyning kommunistik davlat ekanligi shaksiz. Ba'zilar Xitoyni hokim mutlaq davlat emas deyishmoqda. Ammo Karl Friedrich va Zbigniew Brzezinskining 1965-yildagi hokim mutlaq diktatura va mustabidlik degan asrda ta'birlanganidek, Xitoy hokim mutlaq mustabid davlatdir. Mazkur rejim insoniyatning atalmish mukammal bir davlatini ro'yobga chiqarishni maqsad qiladigan rasmiy ideologiyaga ko'ra harakat qiladigan bo'lib, buning hozirgi dabdablik varianti Xi Jinping o'ttirg'i qo'ygan insoniyat taqdiri o'rtaq gavdasidir. Xitoyda 80 million a'zosi bor, taqiblashgan davlat apparatlarini qattiq kontrol qilayotgan yolg'iz partiya, ya'ni Xitoy Kompartiyasi bor. Mazkur partiyaning bir rahbari bor. Shundaqla mazkur partiya unumlik ommaviy tashviqot vositalarini, ya'ni qattiq tizginlanadigan Xitoy davlat taratqullarini monopol qilib olgan. Xitoy Xalq Cumhuriyeti yana qonunning cheklamasiga uchramaydigan saqchi orqali
kontrol qilish sistemasiga va butun iqtisodga qarta mutlaq boshqarish huquqiga ega ekanligi nuqtasidami hokim mutlaq davlatdir. Prezident Bill Clinton hokimiyat beshidagi mezgillarda Xitoyga berilgan texnikalar Xitoyning strategiyalik boshqariladigan bombalarning qo'yib berish supsidili portlab ketishining oldini oldi. Shundaqla ularga bir raketa orqali ko'plagan sun'iy hamra qo'yib berish jihatda berilgan texnikalik yordamning turtkisida bugun ular ko'plagan yadro o'q beshi saplangan boshqariladigan bombani yasab chiqdi. Clinton Xitoyga internet texnikalarini berish natijasida Xitoyda ko'rilayotgan erkinlik yuzlanishini hamoqatlarcha madilab yurgan va to'rlashgan Xitoy demokratiklashayotgan bir kuch demakdir degan edi. Shundaqla bir qitim Xitoyning internetini kontrol qilaman deyish, meva o'yitmasini tamg'i mixlayman degandakla bir ish deb chaqchaqmi qilgan edi. Halbuki oradan 20 yil o'tib, Xitoy meva o'yitmasini tamg'i mixladi. Yana texi internetni kontrol qilib qolmay, kelgisi yuqori texnika bozorini monopol qiladigan, misli ko'rilmagan texnologiya hokim mutlaqlikni ro'yobga chiqarish oldida turmoqda. Bu bozor harbiy kuchini va talon-taroj qilg'uchi soda yerisligini kuchlantiradigan inqilob xarakterlik 5G tornimi o'z ichiga oladi. Ahvol Barack Obamaning prezidentlik mezgilida texmi nacharlashdi. 2016 yilga kelganda Aqsaroy Xitoyni rozi qilishga urinishda shu darajada chekdan eshib, barliq amaldorlarning Xitoydan keladigan harbiy va boshqa tahdidlarni oshkora tilga elishni cheklaydigan bir buyruqni e'lon qildi. Obamaning hokimiyati ostida Xitoyning Amerikadan keng ko'lamda texnika o'g'irlash qilmishi dastlabda ko'rmasga silinib, keyincha yoshirilib, Amerikaning bexatarligi vayron qilindi. Amerikaning sirtida bo'lsa, Obamaning jim turib olishi Xitoyning strategik ahamiyatga ega Janubiy Xitoy dengiziga ega bo'lib olishini osonlashtirdi. Xitoy 3200 gektarlik yangi orolni o'z zimini deb jakarlagandan keyin CIA, ya'ni Amerika Markaziy axborot idorasi tarafidan Xitoyning Qirimi deb atalgan orolga urush parxodlariga va avtomatlarga qarshi ilg'or boshqariladigan bombalarni o'rinlashtirdi. Demisimi, Xitoyning bu orolni o'g'irliqchi egilib olishi Rossiyaning 2014-yili Ukrainaga tava Qrimni yutib olganiga o'xshaydi. Xitoy o'zining Amerikaga qarshi cheklimsiz urushida iqtisodiy va boshqa g'ayri harbiy vositalarni ishga solyotidi. Beijing bir balvoq, bir yo'l projekti orqali dunyo miqyosidagi taraqqiy qilayotgan nomrod davlatlarni ig'ir qarzga bo'g'ish uchun 1 trillion dollardan 3 trillion dollargacha pul xarjlayotidi. Qarzga bo'g'ilgan bu davlatlar Xitoyning o'z tuprog'i sirtidagi harbiy kuchini joriy qildiradigan harbiy bazalarga aylanmoqda. Albatta, vaziyat tamoman nacharmi emas. Shundaqla Beijingdagi kommunistlarga xiris e'lon qilishning vaqti o'tkinimi yo'q. Milliarder Donald Trumpning 2016-yili kutilmagan bir shaklda Amerika prezidentligiga saylanishi zo'r strategiyalik o'zgarishning belgisi bo'lib qoldi. Trump 2017-yildan boshlab jamoatchilikning va hukumatning Xitoy tahdidiga va Xitoyning dunyoga xo'ja bo'lish urinishiga bo'lgan xato tushanchisini o'zgartirishga boshladi.
u Xitoy Kompartiyasi 1949-yili hokimiyatni qo'lga kirgizgandan keyin Beyjingga bevosita qarshi turib, necha 10 yil mobaynidagi tangsiz savdo va texnika ilm berimlariga xotima berishga boshlagan tunji Amerika prezidentidir. Trump Xitoyga qaratgan yangi siyosatining yadrosi sifatida Amerikaning davlat bexatarligini bevosita iqtisodiy bexatarlikka bog'ladi. U Xitoyning necha 10 yil mobaynidagi tangsiz savdo faoliyatlari va qonunsiz texnika o'g'irliklariga berilgan jazo sifatida Xitoy mollariga necha milliard dollarlik tamojni beji qo'ydi. 2019-yilga kelganda Trump Xi Jinping bilan tirkishishga va shuning natijasida Xitoy iqtisodiy Amerikaning besimi oldida ojizlashishga boshladi. Shuncha uzundan beri biz Xitoyning pul silingan chamdonlarni ko'tarib, davlat igidorligidagi korxonalarga va iqtisodiy kuchiga tayinib, dunyo miqyosida o'z ta'sirini kuchaytirishga urinib yurganligini ko'rdik, dedi Amerika davlat sekretari Mike Pompeo. Xitoyning talon-taroj xarakterlik iqtisodiy faoliyatlari o'tmishda xirisga uchramagan edi. Lekin hozir Amerika qaytirma hujumga o'tdi. Hukumatimiz bu ishni ro'yobga chiqarishga harakat qilyotidi, dedi u. Amerika yana Xitoyning ilg'or qurollarga, shundaqla tor urushi, tor ishbiyonligi jihatlardagi iqtidorlarga va barg'an sir zo'rayotgan chorlig'uchi va ovozdan tez suratlik boshqariladigan bomba ombiriga taqobil turish uchun harakat qilyotidi. Ashu ishlarning hammasida Xitoy hukumati kuchini zo'raytib oldi va buni ishga oshirishda Amerikaning tegishlik inkas qaytarmaganligidan foydalandi. Ammo biz endi Amerikaning egiligidagi butun imkonlarni ishga silib, Amerika xalqiga qartilgan bu tahdidlarning hammasiga inkas qaytarishga harakat qilyapmiz, dedi Pompeo. Amaliyotda Xi Jinpingning Xitoy tushi dunyo uchun cho'qim barbod qilinishi kerak bo'lgan qabohatli tushdir. Trump hukumati Xitoy tushini barbod qilishdan iborat bu nishonni ishga oshirishning tunji muhim qadamini bosdi. Navbatda Xitoy 1980-yillardan buyon tunji qatim nuqul strategiyalik raqobatchi emas, balki barliq urush sohalarida taqobil turish kerak bo'lgan mavjud tahdid va dushman deb qaralmoqda. Amerikaning o'rlik, gullanish va xususiy erkinlik orzusining kelajagi cho'qim kommunistik Xitoy bilan bo'lgan bu dunyoviy tirkishishda yengib chiqish orqali kapolatlantirilishi kerak. Kirish so'z tugadi. Davomi bor.